Bilasizmi, nega men xursandman? Bugun mening sevimli do'konimga 6 yil bo'ldi. Ura! Aka, nima bo'ldi? Citronic. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi Hightech obzorimiz mehmoni Panasonic brendidan ushbu ajoyib blender.
javoblar. Voy! Nima ekan bu? Assalomu alaykum. Amaki hozir. Barcha do'konlarda Citroen Integr'ni xarid qiling va ushbu sotishni sovg'aga oling. Bunaqasi hali O'zbekistonda bo'lmagan. Ajabo. Hammaga salom, men Islom va bugungi obzorimiz mehmoni Sony brendidan naushniklar. Qani ketdik. Demak, men oldimda hozir 3 xil naushnik va uchalasi narx bo'yicha arzonidan qimmatiga. Hozir nega arzon va nega qimmatligini tushuntirib o'taman. Qani ketdik. Demak, birinchi naushnikimiz bu WH520 modeli. Ushbu quloqchinimizda juda ham yengil bo'lib, 147 grammga ega va undan tashqari 3 soatda to'liq zaryad ola oladi. Demak, siz butun kun bemalol maza qilib, zavqlanib foydalanishingiz mumkin, negaki ushbu naushnikimiz 40 soat ishlab bera oladi. Demak, keyingi naushnikimizda WH720 modeli. Ko'rib turganingizdek, juda ham qayrilishliga mos. Undan tashqari salgina kattaroq va demak og'irroq, 190 gram vez. Zaryad olish vaqti esa salgina ko'proq, 3,5 soatda to'liq zaryad olib oladi. Lekin ishlash vaqti esa salgina ko'proq, 40 soatdan 50 soatgacha. Ushbu quloqchinlarimizda chiroyli dizaynga ega va eng muhimi shum izolyatsiyasi bor. Va menga eng yoqqan modeli Sony WH130 XM Tour modeli. Demak, menga yoqqan sabablarini hozir sizlarga tushuntirib beraman. Demak, birinchisi dinamik 40 mm. Quloqlaringizni tellatib yubormaydi. Shum izolyatsiyasi bor va undan tashqari 3 soatda to'liq zaryad oladi va sizni butun kun tiniq va sifatli ovoz bilan mamnun qiladi. Demak, qanday qilib boshqarsa bo'ladi degan savol keldi va men sizga hozir buni ko'rsatib beraman. Qani ketdik. Musiqani baland qilmoqchi bo'lsangiz, tepaga. Agar musiqani past qilmoqchi bo'lsangiz, pastga. Agar musiqani o'tkazib yubormoqchi bo'lsangiz, oldinga. Agar orqadagi musiqani qaytarmoqchi bo'lsangiz, orqaga. Va ishlashi juda ham oson. Bugungi kunda Sony eng sifatli va eng yaxshi naushniklardan birini ishlab chiqaradi. Bu hali hammasi emas. Demak, katta naushniklar qo'pol, og'ir, katta joyni egallaydi desangiz, mana buni yechimi. Sony brendidan yana bir kichkinagina naushniklar. Tovush ovoz chiqarish sifati ham juda ham zo'r, boshqarish esa eng zo'ri. Knopkalar. Oddiy sensor emas, tegib ketsangiz boshqa musiqaga o'tib ketmaydi. Bosibgina boshqara olasiz. Demak, ushbu naushniklarni barcha do'konlarda muddatli to'lovga va boshlang'ich to'lovsiz xarid qilishingiz mumkin. Ideya xalqimiz uchun hamyonbop texnika. Hammaga salom, mening ismim Islom va bugungi high-tech obzorimiz mehmoni hamyonbop va sifatli bo'lgan Ardesto brendidan kichik maishiy texnikalar. Xalqimiz sevgan har bitta oshxonaga kerakli bo'ladigan texnika. Ha, to'g'ri topdingiz. Go'shtni qiymalab tashiydigan misarubka. Ushbu Ardesto misarubkasi 1 kg 800 go'shtni 1 daqiqada mana bunday chiroyli qilib qiymalab tashiydi. Undan tashqari ushbu misarubkada qo'shimcha nasatkalar ham mavjud. Sabzavotlarni maydalash uchun nasatkalar va sosiska chiqarish uchun nasatka. Go'shtni qiymalash uchun o'rta va kichkina qo'shimcha nasatkalar ham mavjud.
Ko'plab ayollarimizning orzusidagi texnika bu oshxona kombayni. Ushbu Ardesto brendidan oshxona kombayni 6 xil tezlik rejimiga ega. Demak, ushbu kombaynimizda qo'shimcha nasatkalar ham mavjud. Ushbu nasatkalar sizga shirinlik, xamir yoki pishiriqlarni tayyorlashda yordam beradi. Demak, keyingi texnikamiz Ardesto brendidan qo'l blenderi. Ushbu blenderda siz bolalar uchun kasha yoki pyure shunga o'xshagan ovqatlarni tayyorlashingiz mumkin. Men esa ushbu blenderdan smuzi yoki kokteyllar tayyorlab ichishni yoqtiraman. Siz ham shunaqa so'g'ishgingiz keldi? Buni yechimi Ardesto. Bu esa oshxonamizning yordamchisi. Ardesto brendidan kichkinagina chopper. Ushbu chopper maksimal kuchi 400 watt bo'lib, 1 litr hajmga ega va sizga salatlar uchun meva va sabzavotlarni maydalab berishga yordam beradi. Har kuni ertalabdan kafeteriyaga yugurib charchadingizmi? Unda aynan siz uchun Ardesto brendidan kofe mashinalar. Demak, tomchilik kofe mashinadan boshlasak, ushbu kofe mashinaga faqatgina maydalangan kofe solishingiz mumkin va u sizga bir necha chashka kofe tayyorlab bera oladi. Demak, keyingi modelimiz Ardesto brendidan rashkovli kofe mashina. Ushbu kofe mashinada siz nafaqat qora kofe, hattoki sutli, latte yoki kapuchino kofelarini tayyorlab ichishingiz mumkin. Kofe. Perfecto. Ardesto. Bugungi obzorimizda ko'rsatilgan va boshqa Ardesto brendidan kichik maishiy texnikalarni barcha idea do'konlarida muddatli to'lovga va boshlang'ich to'lovsiz xarid qilishingiz mumkin.